ushbu shir sabrli va matonatli vatandoshlarimiz va butun jahonda avj olgan kasallik bilan mardonavor kurashayotgan insonlarga bag'ishlanadi. Sabrni sinagan sinovli kunlar. Dunyo osmonini qopladi tuman. Kimlargadir aniq, kimgadir gumon. Ko'zga ko'rinmagani baridan yomon. Ummonning qariga daf bo'l i ofat. O'zing qulla Allohim. Berguvchi rohat. Qancha sinovlarni ko'rgan odamzod. Hatto vaboni ham yenggan odamzod. Boriga, yo'g'iga ko'ngan odamzod. Ummonning tubiga g'arq bo'l i ofat. Doim qulla Allohim. Berguvchi rohat. Tog'u toshdan giyoh tergan ibn sinolar. Aynan shu dard uchun qurmang binolar. Yurt boshimiz ishiga ming tasannolar. Borsa kelmas joylarga yo'q bo'l i ofat. O'zing qulla Allohim. Berguvchi rohat. Har dardning davosi tozalik, poklik. O'zliging unutib qilma nopoklik. Qonimizda bor soflik, shaffoflik. Yengaman deb urinma i tojli ofat. O'zing qulla Allohim. Berguvchi rohat. Tunni kunga ulagan malhami jonlar. Poyingizga sochilsin duru marjonlar. Hadiya yetdingiz unutilmas onlar. Zaminning qariga ko'mil i ofat. Ustingdan tepkilab ko'raylik rohat. Shifo topaylik ilon zahridan. Qo'rqib yashaylik Alloh qahridan. Butun dunyoning qishloq shahridan. Uzoq uzoqlarga yo'qol i ofat. O'zing qulla Allohim. Berguvchi rohat. Qonunga tayandi yurt posbonlari. Bayramlarda yangrasin xalq dostonlari. Gullarga ko'milsin bog' bo'stonlari. Muzlikning qariga yo'q bo'l i ofat. O'zing qulla Allohim. Berguvchi rohat. Sabrning tagini oltin deydilar. Insonlar bir-birin g'amin yeydilar. Dardga qarshi himoya kiyim kiydilar. Biz seni yengamiz. İ tojli ofat. Tojingni sindirib kuramiz rohat. Qo'lni qo'lga berib birdan bo'laylik. Unutib bu kunlarni o'ynab kulaylik. Mayli vaqtinchaga uyda qolaylik. Bari bir yengamiz i tojli ofat. Tojingni sindirib ko'ramiz rohat. Uyda ham nimadir yaratish mumkin. Qoidalarga amal qilaylik, lekin shunda dasturxonimiz bo'ladi tukin. Birgalashib yengamiz i tojli ofat. Tojingni sindirib qilamiz rohat. Nasibasi butun xalqmiz, illatmiz. Mehmon do'st, bag'ri keng toza millatmiz. Chegarasi mustahkam buyuk davlatmiz. Bari bir yengamiz i tojli ofat. Tojingni sindirib qilamiz rohat. Bu kunlarni hali eslab yuramiz. Sog'lom baquvvat bo'lib davron ko'ramiz. Nochor ahvolingni shunda ko'ramiz. Biz seni yengamiz i tojli ofat. Shohingni sindirib qilamiz rohat. Safarda yurgan farzandlarimiz ham sabrli va chidamli bo'lib bag'rimizga ison omon qaytishini Allohdan so'rab qolamiz.